Mana obunachilarimiz mana kolonkalarni qaranglar. Hozir basseyndan o'tdik, kolonkani ham olib bering deb iltimos qilyapti mana shu bola. Narxini 340 ming so'm qo'yib yuboryapmiz buni. O'zi bundan ham balandroq aytyotgandi, arzonroq qo'ymasang qo'ymayman dedim. Buni qaranglar. Orqa tomonda ballonlari bor. Buni dachalarga olib chiqib ketsa ham bemalol kichkinagina bo'ladi. Mashinalarga ham bemalol solib qo'ysanglar bo'ladi. Mana bu yoq tomonda korobkasi. Yana Pultlari bundan ham bor. tashqari, agar kerak bo'ladigan bo'lsa, qolgan xillari ham bor, kattalari. Aka, narxini aytib yuboring, ko'pchilik ko'rganda amma nechi pul deydi, amma nechi pul? Bu 520 ming so'm. 520. Keyingisi? 750 ming ikkita 750. mikrofonli. Bunisi? 850 ming so'm. 850. Mana bunisichi? Bunisi 1 million 100 bu. 1 million 100. Bu yog'i? Bu mana bilan bir xil ikkalasi. Bir xil, ha, bo'ldi. Obunachilarimizga telefon nomer qoldirib ketaman. Akani boshlarini bori ortib tashlanglar telefon qilib. Shunday. Mandan faqat so'ramanglar, mana shu nomerlarni qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Yana nima kerak narsa bo'lsa aytsanglar, video qilib qo'yib beramiz.